Dirijorlik apparatiga inson tanasi kiradi, boshlar, qo'llar va inson tanasi oyoqlarimiz kiradi. Inson dirijorlik qiladiganda boshi xorga qaragan tik holatda turadi, qomati ham sal ko'krak qafasimiz oldingida, qomatimiz tik tutamiz, oyoqlarimiz o'n oyoqimiz sal oldinda. Dirijorlik qilishda dirijor xoh o'n oyog'iga, xoh chap oyog'iga tayanib dirijorlik qilish mumkin bo'ladi. Qo'llarimiz holati olma ushlaganday turishi kerak. Harakatlarda gorizontal va vertikal harakatlanganda qo'l harakatlari ortiqcha harakatlarga yo'l qo'ymaslik kerak. Masalan, inson tanasi yelkalar qimillamasligi xuddi mana shu holatda dirijorlik qilish kerak bo'ladi. Tirseklarimiz yonga chiqib ketmasligi kerak. Gorizontal va vertikal holatda to'g'ri harakatlanishi lozim.